Bizani ko'rayotgan bo'lsangiz, bitta katta. Alaykum assalom. Rahmat. Singlim съёмка ketyapti, dada. Alo, o'yinni ishtirok etmoqchi. Yo, o'yinda ishtirok etamiz. Biz o'zimiz so'rashimiz kerak. Kuzataman. Agar bizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, da, Instagramda agar bizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, mayli, o'yinimizdan ishtirokchisiga aylanamiz. Bu Alisher kuzataman. Ko'rsatingchi. Bizga obuna bo'lgan ekanlar. Mana siz o'yinimizdan ishtirokchisiga aylandingiz. Qarang, qo'limda to'rtta kartochka bor. Bittasi mana пустой bo'ladi, uchtasi sovg'a yashirilgan bo'ladi. Agar пустой tanlab qo'ysangiz, xavf bo'lmaysiz. Agar uchtadan sovg'ani ichida bittasini tanlagan bo'lsangiz, mana как раз o'shani endi tanishtirmoqchi edik. Uchta sovg'a bo'ladi. Hop, mana. Tanlang. Boyami? Payshanba oqshomi sizga 10 milligramm payshanba oqshomi atir hadya qilamiz. Kartochkani berasiz. Charchamang. Hop. Agar sizlar ham mana shunaqa obuna bo'lgan bo'lsanglar, balkim o'yinimizdan ishtirokchiga aylanib qolishinglar mumkin.